Ammajonlar, xolajonlar, sizlarga salom.
Karimaga yordam berib turasizlar, yonimga kelinglar. Shunday qiling. Qiynalib ketdim. Ammami, xolami, yangami maqaytdan bilaman. Aytib turing. Voy, o'zim aylanaysizlar. Bular kim? Choyni yop kelayotgan. Mehribon singiljon, ha? Qani, yashiring. Salom, masalon yugurgan, bir cho'zgani dondirgan. Kelinga yanga bo'ladimi? Opa bo'ladi. Qabul aylang, opajonlari, sizlarga salom, yor, yor. Bu kelinlarchi? Past devordan qaragan, to'y qachon deb so'ragan, qo'shni jonlarga salom.